arkadaşlar, mana va'da qilganimizdek qo'y bozoriga ham keldik. Mana bu qo'chqorimiz juda ham qana qo'chqor ekan, dumbalari. Juda ham zo'r. 5.5 million narxda qilyapti. Bozor nech pul so'radi, tog'a? 4.5 million so'rabdi bozor. Mana ko'rib turibsizlar. Hurmatli obunachilar, mana keyingi qo'chqorlarimiz. Ular ham juda chiroyli qo'chqorlar ekan. Nech pul narxi aytyapsiz aka? 2.5 million. 2.5 milliondan narxi aytayotgan. Bozor nech pul so'radi? 21 dan narxi aytdi bozor. Juda ham qo'chqorlarimiz, dumbalari ham joyida. Mana keyingi qo'chqorimiz 23 yil. 23 yil bemadisman. Bu ham juda ham chiroyli. Etlari joyida, mana dumbalari. O'zimiz akalarimiz qo'ylaridan. 33 narxi aytsak-a, bozor nech pul qildi? 23 yil. 23 yarim bozor narxi. Mana hurmatli obunachilar, Qurbon hayiti bayrami ham yaqinlashib kelyapti. Qurbon hayitiga qurbonlik qilmoqchi bo'lgan akalarimiz uchun juda chiroyli qo'chqorlar, semizgina, mana dumbalarini ko'rib turibsizlar. Chiroyli e'tibor bilan boqilgan. 5 million narx aytyapti egasi. Bozor 33 kundami nech bo'ldi? 37.38 narx beribdi, 3 million 700, 3 million 800 ming so'm narx aytibdi. Mana qo'yimiz juda ham joyida, hamma yo'g'i. Dumbalari ham, rangi ham qop-qora ekan. Mana kallalari. Hurmatli kuzatuvchilar, mana qo'chqorlarimiz juda ham zo'r qo'chqorlar chiqdi bugun Chuvon bozoriga. Mana ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli. Aka, nech pul aytasiz narxini? 5 million deyapti. 5 milliondan, ha? Ha. 5 milliondan narx aytyapti ekan. Bozor nech pul qildi? Qilishyapti. Nech pul misol? Har xil. 3.5. 3.5 million, 4.5 million, ha? Mana juda ham chiroyli. Mana qurbon hayiti yaqinlashyapti, hurmatli kuzatuvchilar. Mana qurbonlikka qolsa ham bo'laveradi. Qo'chqorlar yosh hali. Qo'chqorlar necha yosh aka? 2 yoshdan bo'ldi. 2 yoshdan bo'ldi, mana ko'rib turibsizlar. Dumbalari ham juda kattagina ekan. Mana sariq toza tishini ham olib qo'yadi. Endi tish buzibdi. Ko'rib turibsizlar, zo'r. 2 yoshda. 2 yoshda mana ko'rdinglar tishlarini. Bunisi nech pul deyapsizlar? Bu ham o'sha narxdan. 5 milliondan ekan, mana 3 ta qo'chqorimiz. Gap yo'q. Hurmatli kuzatuvchilar, mana gap yo'q, dumbalari ham kattagina ekan. Qop qora. Mana akalarimizni qo'ylari. Olmoqchi bo'lganlar o'sha akalarimizga bemalol murojaat qilishlari mumkin. Mana bayram arafasi yaqinlashyapti. Hurmatli kuzatuvchilar, mana qo'chqorlar yana. Qora qo'chqor. Dumbalarni ko'ringlar. Ikkalasiga 5.5 million deb 5 million 700 ming beryapti. 5 million 700 ming so'm narx beryapti bozor. Rahmatulloh nima deysiz? Joyida. 5 million 700 ming. Opteni sotinglar. 5.5 million 5 million 700 ming so'mga savdo bo'lyapti hozir akalarimiz. Hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, mana ko'rib turibsizlar, qo'chqorlar juda ham ko'p chiqqan bugun Chuvon bozoriga. Juda ham zo'r qo'chqorlar, dumbalari ham joyida. Semizgina. Bayram qurbon hayitiga qurbonlikka juda ham zo'r go'sht qiladi. 3.5 million dedingiz aka? 2.5 million. 2.5 million so'm aka. Ikkitasi 3 millionda. Gap yo'q. Bermay kelmadi. Birosiga 9.1. Hurmatli obunachilar, mana biz sizlarga Chuvon bozordan kichkina video roliklarimizni tayyorlab oldik. Sizlar yoqadi degan umiddamiz. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang, hamda bitta laykni ayamanglar, hurmatli yurtdoshlar. Xudo xohlasa kommentariyamizga yozib qoldiringlar o'zingizlar fikr mulohazalaringizni. Keyingi roliklarimizda sizlarning fikrlaringizni inobatga olamiz.